Assalomu alaykum hurmatli, yana hurmat qilib meni kanalimga obuna bo'lgan insonlar. Sizlarni mana Rossiyada mehnatdan keyin zerikmasliklaring uchun qo'limizdan kelgancha o'zimni farzandlarimni tarbiyalagan holda mana 11 soat ish tugatib ozgina 5 minut 10 minut mana edi shug'ullanib ham farzandlarimni tarbiya qilyapman va 11 soat men bilan birga yelkama yelka turib birga ishlab kamiga mana bu syomkada o'zlarini ko'zi bilan живой o'zi ko'rib yana kamiga xonasiga kirib olib internetda ko'rgan boshqacha ekanda internetda ko'rib like bosayotgan insonlarga assalomu alaykum, yangi ko'rayotgan insonlarga assalomu alaykum, meni uyda intizorlik bilan kutayotganlarga hammalarga assalomu alaykum. Boshim yerga tekkuncha emas, boshim yerga yetguncha hammalaringga ta'zim. Endi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Meni bitta xursand qilayotgan joyi, meni shu videolarimni ko'rib yoshlar ham qiziqib mana shug'ullansa bo'lar ekan, o'zi shug'ullanaverar ekan. Bugundan boshlab ular ham meni ko'rib shug'ullanishyapti, ishonmasang marhamat.
Sizning adresingiz? Mana shu. Choy ukamiz. Yangi. Mana shu yerda birga ishlab, yoshlar o'zining ijodlarini namoyish qilyapti. Odiljon Omonboyev kanali. Agar mabodo she'riyatga qiziqish bo'lsa, kiraverasizlar. Kirib, obuna bo'lib she'rlarni tinglashlaringiz mumkin. Ana shu yangi hunari bor insonlar mashinalarda. Katta rahmat. Aman ay sağ bo'linglar. Endi marhamat. Marhamat o'g'illarimga. Assalomu alaykum, hurmatli o'g'ilchalar. Sizning kanalingizga kelibsiz. Yangi bo'lsak, obuna bo'ling va albatta like yozing. Va biz mana tarbiyamizni boshladik. Здравствуйте, дорогие наши подписчики. Имени начинается тренировка. Сам Бунатов, братья, блин, канал мы скидываем. Я не буду сам обуна
Thank you.
turnovkamiz ham o'z xonasiga yetib borib, va turnovkam tugadi. Keyingi turnovkalarda ko'rishguncha, xayr. Bay bay. Xayr.